Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar. Hozir Jensbek barcha muxlislarini bir joyga yig'ib, qani deb turibdilar, xuddi o'zining konsertini boshlaydigandek. Salomlashib oling endi. Assalomu alaykum MTV show ko'rsatuvining ashaddiy muxlislari, qana qarsanglar, qana. Qarsakka qarab kayfiyatni ko'tarsa bo'ladi-da. Endi qadib qarsak so'raversangiz, borib Jahongir Pozilljonov bo'lib qolasiz. Yo'q. Ha? Nima? Yomonni gapirmasa yaxshisi kelmaydi aka. Boshlanishi zo'r bo'lsa, oxiri ham zo'r bo'ladi, xudo xolasa. Kayfiyatingiz yaxshimi, ha? Kayfiyat zo'r, mana shunaqa qarsaklardan keyin ashula aytgingiz keladi. Ayting. Yo'q, mana kayfiyatim o'ziga yarasha demak, unaqa zo'r emas ashula aytadigan darajada. Tayyor bo'lsangiz boshlaymiz. To'xtabdingmi? Bir qiziq voqea aytib bermoqchiman. Bo'lgan kecha voqea bu. MTV show ko'rsatuvini tugatib, tashqariga chiqsam, mashinam yonida bir 7 ta odam yig'ilib olibdi-da, bir 8 ta odammi? Muxlislaringizda endi. Ha, muxlislarim. Butun respublikada chiqadi 7-8 ta. O'shalar kelganda bir joyga, ha. 9 ta deylik, 9 ta mana ketdi, 9 ta. Hammasi yig'ilib olgan mashinam yonida. Hozir mendan dastxat olsa kerak, rasmga tushamiz deb qo'ymasa kerak edik. Na to'g'rilab kostyumlarimni, na borsam. Sizni mashinangizmi deyapti? Ha, meni mashinam. Ana xursandchilik o'ldi. Ha, o'ldi. Nima qilib qo'ysiz buni mashina? Qo'yibman o'zim shundoq. Shunaqa ham bo'ladimi? Odammisiz dedi. Ha, men Jensbekman. Ha, xo'p, odammisiz? Yo'q, men Jensbekman dedi. Desam, mashinangizni oling. Ha, nima? Olaman. Xo'p. Nima bo'ldi desam, siz dedi, kanalizatsiya quduqini ustiga qo'yib ketibsiz. Ichida odam qolib ketdi dedi. Ha, quduqning ichida odam bor ekan. Shunaqangi e'tiborsiz Jensbeklar ham bor bu dunyoda. Hali ham MTV show ko'rsatuvi 40 minut davomida bo'ladi. Agar u 4 soat bo'lganda, haligi odam kechki ovqat 4 soat bo'lganda haligi odam pastdan siz mashinangizni bitta-bitta detallarga ajratib chiqib ketgan bo'lardi. Chunki ustida u yoqdagi odam ham. O'rtoqlar, haydovchilar mashinani qo'yayotgan paytda u yoq bu yoqqa qarab, e'tiborli bo'lib qo'yish kerak ekan. Xatosidan o'rgandi. Demak, MTV show dasturini boshlaymiz. Marhamat Jensbek. Boshladik. Harbiy xizmatdan tavsiyanoma olgan abituriyentlar diqqatiga. 2017-2018 o'quv yildan boshlab mamlakatimiz qurolli kuchlari safida muddatli harbiy xizmatni o'tab, harbiy qism qo'mondonligining tegishli tavsiyanomasiga ega bo'lgan abituriyentlar oliy ta'lim muassasalariga o'qishga kirishda 50% imtiyozga ega bo'lishadi. 50%. Bu imtiyoz oldin ham bor edi, endilikda 50%gacha ko'tarildi. Oldin kamroq edi. Oldin 27% edi. E'tiborlisi shundaki, 50% ball abituriyent to'plagan balliga qo'shib beriladi. 2017 yil aprel hamda oktyabr oylari davomida, apreldan oktyabr oyiga qadar yaponiyalik 2500 sayyoh Samarqandga tashrif buyurishi kutilmoqda. Buning uchun maxsus charter reyslar tashkil etilgan. Mana shu aprel oyidan oktyabr oyiga qadar 10 ta reys amalga oshirilishi kutilyapti. Shunda 2500 sayyoh Samarqandni ko'rish vaqtiga musharraf bo'ladi. Aprel oyini o'zida 3 ta charter reys bilan 750 ta sayyoh tashrif buyurish kerak. Birinchi reys amalga oshirildi. Hozir qolganlarini kutamiz. Jensbek, tayyorlanib turing. Juda ham ajoyib guruh bugun studiyamizda mehmon bo'lish kutilyapti. Millionlab muxlislariga, haqiqiy fanatlariga ega guruh. Bu guruh nomini eshitishingizdan o'zi kayfiyatingiz ko'tarilib, ko'nglingiz qanaqadir bayramona kayfiyatga o'tib oladi odam. Demak, bugungi dasturimiz mehmonlari afsonaviy bayram guruhi. Marhamat, kutib oling. Bom bom, dombaram og'zidak. Bom bom, deporadi yuragim. Bom bom, bu ko'ngil so'zlarimi. Bom bom, eshitmaydi malagim. Bom bom, dombaram og'zidak. Bom bom bom, deporadi yuragim. Bom bom, bu ko'ngil so'zlarimi. Bom bom, eshitmaydi malagim. Akmal aka, xush kelibsizlar. Tunadagi Doniyor aka, hammanglar xush kelibsizlar. Hammanglar, Shakar, Jensbek, charchamayapsizlarmi? Yaxshimisiz? Charchash yo'q, bayram kelar ekan bugun deb yaxshi kayfiyatda sizni kutib o'tiribmiz. Bayram kayfiyatda. Demak, nafaqat nom bilan bu guruh, kliplari bilan ham odamning kayfiyatini ko'targan, esimizda qolganda o'sha paytda birinchi bo'lib shunaqa kliplar olishni chelayla chalib qo'rqmasdan bunaqa klip olishni birinchi bo'lib sizlar boshlagansizlar-da? Jamila degan. Jamila degan. Jamila. Kimdan chiqqan g'oya bu? Kim bu qarorga kelgan birinchi bo'lib? Bolalardan chiqqan.
Hamma sizga qaraganiga ham sizdan chiqqan deb o'yladim yo'q bolalardan chiqqan. Yo'q, bolalardan chiqqan. Chunki biz o'sha paytda moda bo'lgan 90-yillarda inomarkalar endi kirayotdi O'zbekistonga mashinalar. O'sha mashinalarda ko'pchilik san'atkorlar mashinada o'tirib video kliplarni olishayotdi. Ya o'tirishga pul yetmasa yonida turib yonida turib, to'g'ri, yoki arendaga olib. Arendaga, ijaraga olib yoniga turib. To'g'ri. O'shanda biz xalqqa yaqinroq bo'laylik deb shu yo'nalishni olganmiz. Boshida. Mashinani o'rniga eshiklar, instrument o'rniga lapatka, chelak. Ketmam. Uyda bor narsalar. Yosh bo'lganmizda, yosh bo'lganmiz. Buram ketmaydi unga. Dekoratsiya sahna bezaklarining o'rniga hashar. To'g'ri. Rahmat sizga. Kam xarj bo'lib, o'sha paytda ham shu kliplar hozirga o'xshab, grafika bo'lmagan, oddiy holda olingan bo'lgan o'sha zamonga yarasha, lekin odamlarga aqlroq olib, shu ham odamlar mazza qilib ko'rishardi shu kliplarni. Birinchisi oddiylik. Oddiylik bilan kirib boradi-da. Shu har bitta yaxshi narsa ko'p insonda insonga yaqin bo'ladigan narsa oddiylik. Oddiylikni ham topishi o'zi qiyin bu hayotda. Uni ham topishi o'zi qiyin. Kimdir oddiylikni misol uchun Infinity da ko'radi. Kimdir oddiylikni Toyota da ko'radi. Yo'q, mana kimdir oddiylikni kerakda topgan. Men bayram guruhini bitta ashulasiga qoyil qolamanda, odamlar birma-bir qizning ismiga ashula aytib yurgan bo'lsa, bular hammasini bitta ashulada aytib qo'ygan. Nima qilamiz vaqti cho'zib? Baribir hammasiga qo'shiq aytishimiz kerak. O'sha qo'shiqni idiyasi kim? O'zbegim qizlari hammadan go'zal. Oydan go'zal. Qo'shiq go'zal shu qo'shiq. Kim yozgan bu qo'shiq matnini? Hamma qizning ismini aytib chiqqanda o'sha. Mana shu qo'shiqlarimizdan matnlari, musiqasi Doniyor akam ayollari mashkura Mavedov yozganlar qo'shiqlarimizdan. Bu bizga ham juda ham qulay. Albatta juda ham qulay. Klipda xarajat kam, qo'shiq tanish bilish to'ppa-to'g'ri. Har tomonlama foydali. Yo, lekin haqiqatan yaxshi yozilgan. Nimagadir oxirgi paytda klipinglarni ham ko'rmayapmiz yangi. Endi avvalambor biz san'atda, ijodda to'xtaganimiz yo'q. Ijod qilib kelyapmiz. Hozirgi oxirgi qo'shiqlarimizdan biri Do'stim degan qo'shig'ini yozganmiz. Endi bungacha ham ko'p qo'shiqlarimiz bor. Masalan, ko'p san'atkorlar biladi, yaqinlarimiz biladi. Kichkina-kichkina o'zimizni konsertlar uyushtirib turamiz endi. Shularda biz ham mana shu ukamiz Jansbekka o'xshab har xil tillarda qo'shiqlar ijro etiladi. Qolaversa bizning repertuardan boshqa butun dunyoga taniqli qo'shiqlar endi o'zimizni qanaqa ko'rib eshitgan bo'lsak, shuni xalqqa bizani ijroyimizda yetkazib berishga harakat qilamiz shularni. Eng mazza qilib ijro etadiganingiz qanaqa chet el qo'shiqlaridan? O'zingizga yoqib? O'zimga yoqib, men bilasizmi, men alohida qanaqadir qo'shiqlar menga yoqmaydigan bo'lsa, men umuman ijro etmayman. Men ijro etadigan barcha qo'shiqlarni hammasini mazza qilib ijro etaman. Chunki qo'shiq ijrosini san'atkor har doim faqat ovozida emas, ovozda masalan odamni his tuyg'usi yurak, bu hammasida yurak bo'lish kerak asosan. Shunaqa deyapsiz, akalarga bitta sizga emas-da, bularga ham yoqish kerak u qo'shiq. Albatta. Bularga ham yoqish kerak u qo'shiq. Yoki akalarga yoqsa ham aytadim. To'g'ri. Bitta endi mana shunaqa biki mana biz 3 kishimiz misol uchun. Biz albatta Akmal kuylagan qo'shig'ini, ijrosini biz eshitib ko'ramiz. Mana Doniyor akam, masalan men kuylasam, mana Doniyor akam buni eshitib ko'rishadi. Shu yoqqan holda bo'ladi bu yerda. Hamma narsa masalan men ham o'zimdan o'zim aytib olmayman. Men xuddi shunga o'xshagan narsa misolda. Ba maslahat. Biz ham ancha yildan beri birga ijod qilamiz. Xuddi mana shu bayram guruhi yigitlari xuddi bir tan, bir jon deydi-ku. Biz ham mana 90-yillarni o'rtalaridan boshlab mana shu birga ijod qilib kelamiz. 20 yildan oshdi. 20 yildan oshdi. 20 yildan oshdi bayram guruhiga ham. Ungacha ham endi hamma o'zini guruhi bo'lgan, mana Azamat 80-yillardan beri ijodlar qilib keladi. Men ham o'zimni guruhim, Doniyor akam o'zining guruhlari bo'lgan alohida. Lekin bu 60-yillar. 60-yildan beri. Juda ham guruhlar ko'p. Kvartet, trio, ikkita odamdan ham, duetdan ham kelib chiqadigan guruhlar hozirda ko'p. Lekin ularning hammasi bitta ovozda kuylayapti. Mana masalan shu savolni sizga bersam-da, mana bayram guruhining ashulalarini eshitaman.
to'rtta odam bo'lsa, kvartetda yoki uchta odam bo'lsa, har qaysi o'zini ovoziga ega. Kimdir tertsiya, kimdir kvinta, kimdir pastan tertsiya aytibdi. Shuni hammasini kim bo'lib beradi? Yoki mahalladan bo'lib beradi. Yozish davomida topiladimi ashular? Yo, u ish jarayonida hamma narsa ishlanadi. Repetitsiya paytida hali aranjirovkasiz. Ha. Gitara bilan yoki fortepiano bilan chalayotganda ish jarayonida. Nimaga hozir yo'q shunaqa guruhlar? Masalan, hamma 3 ta bola turadi-da, bitta nota kimdir aytsa, o'sha notani aytyapti. Bitta tertsiya berishim mumkin. Endi hozirgilar men yana qo'shib o'taman. Bizda bizning guruhimizda professional muzikantlar yig'ilgan. Professional san'atkorlar, masalan, musiqani tushunadigan, masalan, tertsiya desa, siz tushunasiz. Siz masalan san'atkorsiz. Hozir men o'tiraman. Hozir masalan hozirgi san'atda endi ozgina qo'polroq bo'lib eshitilishi artistlar bor. Holbuki haqiqiy san'atkor bor. Masalan, bir xilni o'zini hurmat qiladigan san'atga, masalan, u hamma ham har kuni ko'zingiz oldida yurib, ko'rinib turgan o'zini bu san'atkor deb hisoblanmaydi, masalan, bir xil san'atkor. Endi hammani, men hammani bunga kiritmayman. Bor, shunaqalar ham bor. Hozirgi mana aytyapsiz, yosh san'atkorlar juda ham kam, juda ham ko'p. Talant san'atkorlar rosa ko'p. Televideniye, radiolarda ko'pchilik chiqmayapti, chiqolmayapti. Har biringizda alohida iste'dod bor-da, alohida yo'nalish, bitta qo'shiqni o'zida eshitgan taqdirda ham. Hech yakkaxon tarzda ijod qilishni xohlamaganmisiz umuman? 20 yil davomida yoki undan ortiqroq vaqt bo'pti buni. Menga ko'proq bilmadim. Endi aslini olganda shu ko'pchilik bo'lib bir ovozlar bilan shu jo'r ovozlarda, jo'r ovozda. Mashhur shu mashin narsalar ko'proq menga ma'qul bo'ladi-da o'zi asosan. Ko'proq. Undan kelsangiz men o'zim qo'shiq aytaman, Akmal aka, podpevkada aytib bering menga desangiz, o'sha siz aytgan jo'ravoz ham bo'ladi, faqat azamat qo'shiqchi bir o'zingiz maza emasmi? Yo, endi aytaman-ku, biz alohida ham kuylaymiz o'zi olib qaraganda. Keling, xo'p, mayli, guruhdan keting demayman. Guruhdan keting demayman. Bitta ashula yozamiz siz bilan. Xo'p. Alohida karyera boshlaymiz. Yulduz bo'lib ketsangiz bundan ham, chunki bitta odam mashhur bo'lib ketish oson-da. 3 ta odamga kelib falon pul to'lab to'yga chaqirishgandan ko'ra bittasiga yarmini to'lab chaqirish osonroq-da, qarang. Yo'q, lekin hozircha biz bilamiz. Hozircha, chunki men hali narxini aytmadim. Hozir bilamiz. Narxini aytsangiz keyin. Demak, hozir biz bayram guruhini eng og'riqli nuqtasini topdik. Azamatbek yaqinlarda alohida qo'shiq aytishlari mumkin. Bu yoqqa faqat kelish qoldi. Faqat kelish qoldi. Bayram guruh tarqalishiga birinchi tosh qo'ydik aizlar. Olqishlar qo'ysak bo'ladi. Shu guruh bilan birga. Lekin qarang, men bitta narsaga tanirdim. Biz bulardan o'tib bo'ldik. Ha, o'tib bo'lganmiz. Bunaqa etaplardan o'tib bo'lingan bayram guruhi o'shancha hozir mana ketib oxiri ko'rdik ham, bu ham ko'rdi, aylanib ham keldi. Baribir bayram guruhini mana shu alohida hech qachon bayram guruhi bo'lmaydi. Yo'q, biz ham tasavvur qilamiz. Hammani bir ko'rgan birgalikda bo'lganda bayram guruhi bo'ladi. O'zini mavqesiga, o'zini joyiga, o'zini o'rniga ega bo'lgan guruhda hozirgi. Hozir ana endi sizlar bilan bitta kichkinagina sinovimiz bor. Shundan o'tishga harakat qilamiz. Chunki odam nima qiladi? Ko'pchilik yig'ilganda crossword yechadi. Sizlar bilan crossword yechishga harakat qilamiz hozir. Marhamat, bayram guruhini studiyamiz markaziga taklif etamiz. Bizda musiqali crossword. Aziz teletomoshabinlar, siz MTV Show dasturini tomosha qilyapsiz. Agar dasturimiz borasida fikr mulohazalaringizni bildirmoqchi bo'lsangiz yoki takliflaringiz bo'lsa, yoki qaysidir san'atkorni mehmon sifatida ishtirok etishni istasangiz, 7070 qisqa raqamiga SMS ko'rinishida yoki ovozli xabar tarzida jo'natishingiz mumkin. Biz qaytarishdan charchamaymiz. Biz uchun sizning fikringiz juda ham muhim. Chunki ko'rsatib o'qlaylik, sizga ham bizga ham qiziq bo'lsin, to'g'rimi? Ha yoki yo'q degan javobni ham shu raqamga yuborsangiz bo'ladi. Bugungi dasturimiz mehmonlari esa bayram guruhi. Biz ayni damda musiqiy crossword yechish arafasida turibmiz. Shartlarimiz oddiy. Savol yo'q. Musiqa yangraydi. Misol uchun birinchi so'z. Mana birinchi qator, birinchi so'z. Bunga atalgan musiqa yangraydi. Shu musiqa bilan bog'liq qanaqadir so'z bo'lishi mumkin. Bu qo'shiqda ishlatilgan so'z bo'lishi mumkin, ijrochisi bo'lishi mumkin yoki qandaydir mantiqan bog'langan bo'lishi mumkin. Hozir boshlaymiz. Tushunib olamiz. O'zbek musiqasi aralash, aralash. Aralash. O'zbek jahon musiqasi. Demak, birinchi bo'lishi mumkin. Faqat bitta shartimiz bor, yana kalit so'z yig'ishimiz kerak. O'yinimiz so'ngida mana shu kalit so'zda qanday harflar jam bo'lganini ko'ramiz. Agar to'g'ri topilsa.
noto'g'ri topsak, demak boshqa so'z chiqadi. Demak, birinchi savol, marhamat. Селин Дион, Титаник кинофильмдан саундтрек. Титаник. Лекин умас та лекин жавобу. Бу ашуланын номи ҳам ашуланын номи, ашуланын ўзи ҳам номи ҳам, ижрочиси ҳам бўлмаслиги ҳам мумкин. Балки Титаник билан боғлиқ ҳолат. Ди Каприо. Айсберг. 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 Айсберг тўғри келадими? Тўғри келади. Айсберг. Demak, Iceberg birinchisi to'g'ri javob. Iceberg. Iceberg to'ppa to'g'ri. Akmal aka jim turib to'g'ri javob kelganda gapiradigan odatlari bor ekan buni. Iceberg. 3-chi harfimiz bor kalit so'zdan. O'sha kalit so'zini ham aytib berishmi? Kalit so'zi aniq. Ha, iye ekan. Iye, mana. Bo'ldi, davom etamiz. 2-chi savol. Marhamat, 2-chi musiqamiz. Karvon ko'rdim tuyalari bo'zlab keladi. Sherali Jo'rayev. Sherali Jo'rayev. Karvon ko'rdim. Karvon ko'rdim. Ikkinchi so'z. Ikkinchi so'z. Vertikal. Karvon. Karvon to'ppa to'g'ri. Shunchalik oson savollarimiz ham bor. Chunki biz bilmadik mehmonlarimiz. Sher aka ham o'zlari aytib qo'ydilar-da. Karvon. Ikki martalab karvon dedilar hozir. Boshini qotirib nima qilaman bularni dedilar. Karvon, karvon. Kalit so'zi. Yo'q. Karvon, kalit so'z yo'q bunda hali. Yo'q, yo'q. Yo'qmi? Yo'q. Demak, davom etamiz. 3-chi savol. Rahmat. Na-na-na emasmi? Na-na-na. Karvon to'g'ri kelganiga buni sen endi na-na-na emasmi? Nechi edi bu? 3. Na-na-na, to'ppa to'g'ri kelgan. Na-na-na. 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 O'zingiz aytdingiz boya Doniyor aka, hamma gap oddiylikda. Hamma gap oddiylikda. Oddiylik, oddiylik. Juda ham chuqur. Matn zo'r ekan-a? Matn zo'r. Navbatdagi qo'shiq, marhamat. Ataylab. Ataylab kech keldim bugun. To'g'ri, Fayzmas. Fayzmas, unchalik oddiy bo'lmaydi, Fayzmas. To'g'ri keladi, lekin Fayz yozsa kalit so'zimizga to'g'ri kelmaydi. Ha. Dek kaltga yozmaymizmi? 5-chi. Hozircha 5-chi harfni yozib qo'ying. Ataylab. Ataylab sig'maydi, 4-ta harf. 4-ta harf. Va, siz boya maslahatlashib ish qilamiz deb aytdingiz. Aytoting o'ylaymiz. Demak, qo'shimni yana bir marta, marhamat. Ataylab. Ye, ataylab kech keldim bugun, yorim xafa bo'larmikan deb. To'g'ri, to'g'ri, rashk, marhamat. Rashkmi? Ra, ra, ra. Harflar esingizdan chiqyaptimi, Jensbek? Yarimisi lotincha bo'ldi. Bilganingizni yozdiryapsiz. Mana shu. Mana, mana. Jensbek hozir konkursimiz oxiriga borib xitoychada yozish boshlaydi. Tashq bo'lib qoldi. Re ham na. Mana, mana. Mana. Mana bunaqa. Yo, anaqa. Re. Jensbek, nima qilib yozasiz? Menga bering, Jensbek, almashib olamiz, keling. Kalit, kalit nimasiga? San'atga o'qigan ekansiz, ona tilini o'qimagan ekansiz. Kalit so'zdan 4-chi harf. Yozing, yozing. Men o'zim yozishga emas. Davom etamiz. Kalit aytsak bo'lmaydi? Kalit musiqa eshitmasdan? Kalitni o'yin boshlamasdan oldin bilishingiz kerak edi siz. Chunki kim keldi, o'sha kalit so'z. Aniq, davom etamiz. 5-chi qo'shig'imiz. Jin turing, shovqinlanma. Botir Qodirov. Botir Qodirov, jin turing. Ya, siz jim turmang, qo'shiqni oldim. Jim turing. Rahmat. Birinchi harfi A. Xo'sh, aniq. Demak, biz hozir teskarisiga o'ynashni boshladik. Biz hozir teskarisiga o'ynashni boshladik. Xohlasangiz navbatdagi Android yordam berishimiz mumkin. Demak, navbatdagi qo'shiq aynan shu so'z bilan bog'liq. Yor ketdi Andijonga. Andijon. Andijon. Agar kimda kim shubhasi bo'lsa, marhamat, 3-chi qo'shiq so'z bilan bog'liq. Andijon, Toshkentjon. Ashulani o'zimi? Bormi? Bor, bor. Haqiqiy. Rahmat. Siz o'ylaysiz, kofe bitta odamga to'kilganmi? Kalitdi. A bo'lar ekan-a? A bo'ladi. Ko'rasiz, sizni qo'lingizga davom etamiz. 6-chi savol.
Chito gorito, chito marito. Mimino. Mimino. Topa toro, Mimino. Mimino, yettinche. Kalitni oltin chiqaribdi. Rahmat. Vanessa May chalgan. Manimcha. Bu soundtrack. Soundtrack. Filmmi? Karib dengizi qaroqchilari filmining soundtreki. Pirata Karibskoy. Aha, Karib dengizi qaroqchilari. Xo'sh, qaysi so'z bo'lishi mumkin? Bu sizga chidan boshlanadi, mayda. Yordam beraylik. Chidan? Ha. Bu sizga Andijon emas. Karvon emas. Buni topish kerak. Chirchiq. Chirchiq. Qaymas. Esdan chiqib ketdi. Demak, Jek Varabey. A, Jek Varabey. Jek Varabey, lekin to'g'ri kelmayapti. Chittak. Jek Chittak, to'ppa to'g'ri. Varabey ruschasida, o'zbekchasida Chittak bo'ladi. Hozir yozamiz Chittak deb. Chittak. Jek Chittak. Jekni tepasiga yozib qo'ysang ham bo'ladi. Jekni hisob qoling. Demak, oxirgi so'zimiz qoldi, 8-chi. Marhamat, oxirgi savolimiz. Между нами тает лёд, грибы. Birinchi harfi B. To'ppa to'g'ri. Teskarisiga o'ynashni boshladik, demak. Teskarisiga o'ynashni boshladik. Birinchi harfi B. Variantlarni aytsa bo'ladimi harflarni? Do, ketma-ket. Masalan, biz 3 kishimiz-ku. So'z. 3ta harf aytsak. So'z aytsa. Yo'q, bitta harf masalan, bitta kletkada bitta harf. Xo'p, qani aytib ko'ringchi. Agar o'xshasa o'xshadi, o'xshamasa olib tashlaymiz. Tak. Xohlasangiz yana bitta qo'shib qo'yib beraylik. Shi. Shi. Nimaga shi? Bilmadim, prosta aytdim. Bo'sh. Bish. Bish. Yo, keling, she bormi-yo'mi, keyingi qo'shiq ko'ramiz. Bo'sh bo'lishi mumkin. Lekin she bilan biroz so'z topolmadim. Aytgin sen menga. Sahar, yomg'ir. Между нами тает лёд, yomg'ir. Yomg'ir. She harfi bor-ku ichida. Balki yomg'ir. A. A. Politsidesi o'p keladi. Politsidesi. Politsidesi davom. Krasport yechamiz, aka. Agar A harfi bo'lsa, ochinglar. Ochilmadi, ko'rdingizmi? Bormi-yo'mi A harfi? Ochilmadi. Davom etamiz, keyingi trek. Marhamat. Navruz kelib on jumlay jahon, nozlama nozlama nozlanajakdim. Topdi, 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 topdi. Fayot guruhi. Fayot guruhi 97-mi 8-yilda Fayot guruhi ashula etishgan Navruz bayramida Anor Nazarov ashulasi. Endi hozir sekin ugaday melodiyaga o'tib ketdik. Yo'q, biz so'z topishimiz kerak ekan. Fayot bo'ladimi shunda Fayot turniga? Bayot. Yo, shuni ham Fayot bayram bo'ladi-da shunda. Shunda bayram bo'ladi. Bafot, Badov. Qarang, tayit lyot, yomg'ir, bahor. Bahor albatta, bahor mana. Ko'rdingizmi? Sig'di bahor. Ana. Bayram guruhi, bugungi dasturimiz mehmoni bevosita. Olqishlaringiz ajoyib musiqa ta'sirida uchun rahmat. Ajoyib musiqa crossword'dan so'ng MTV Show dasturining navbatdagi sonini ham yakunlasak bo'ladi. Bugungi dasturimiz mehmonlari Bayram guruhi bo'lishdi. Sizga katta rahmat, vaqt ajratib kelganingiz uchun. Siz ham sog' bo'linglar. Sog' bo'linglar, rahmat. Rahmat, ijodingizda omad yor bo'lsin hamisha. Endi bayram guruhidan bir yaxshi chiroyli ashula eshitmasak bo'lmasa? Albatta. Shuning uchun sizlarni sahnamizga taklif etamiz. Biz esa aziz teletomoshabinlarimiz bilan xayrlashamiz. Xayr, salomat bo'ling. Sog' bo'linglar. Lekin men qolib eshitgim kelyapti-da. Yuring, yo'qdan yaxshi eshitiladi. Hayot suvday oqib ketar. Ko'z yumguncha umr o'tar, lekin yonimda qoldi do'stim. Yoshligim, sho'xligim sensan, qalbim boyligi o'zingsan, hayotimning yelkani do'stim. Yoshligim, sho'xligim sensan, qalbim boyligi o'zingsan, hayotimning yelkani do'stim. Yodingdami ilk muhabbat, aldanishlar, yolg'izliklar,
dardimga malham o'zing do'stim. Tashna bo'lgan yuragimga bulog'imsan, sirdoshimsan, shodligimsan, qadrdon do'stim. Tashna bo'lgan yuragimga bulog'imsan, sirdoshimsan, shodligimsan, qadrdon do'stim. Do'stim, qadrdon do'stim. Do'stim, do'stim. Do'stim, qadrdon do'stim. Do'stim, do'stim. Sen onam dedi, ayolimni singlim dedi, bolamni bolam deding do'stim. Berasan u olmaysan hech, yonimda san bo'lsa ham kech, hayotimning yelkani do'stim. Berasan u olmaysan hech, yonimda san bo'lsa ham kech, hayotimning yelkanim do'stim. Cho'ntagimga qo'lim solmas, gado bo'lsam qochib qolmas, qoqilgani qo'ymas kech do'stim. Egri yo'ldan asragansan, doim to'g'ri so'zlagansan, menga jon fido aylar do'stim. Egri yo'ldan asragansan, doim to'g'ri so'zlagansan, menga jon fido aylar do'stim. Qadrdon do'stim, do'stim. Qadrdon do'stim, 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 do'stim.